kimyoviy reaksiya tezligi 22 ikkinchi test demak 2 molekula x 2 moddasi 3 molekula Y2 moddasi bilan reaksiyaga kirishadi va natijada 2 molekula x 2 Y3 moddasi hosil bo'ladi demak reaksiya tenglamasi bo'yicha moddalar konsentratsiyasi turlicha olinib ikki xil tajriba o'tkazildi quyidagi jadvaldan foydalanib ikkinchi reaksiya tezligini aniqlang degan masala jadval berilgan demak birinchi moddani konsentratsiyasi 0.5 bo'lgan paytda ikkinchi moddani konsentratsiyasi 0.2 bo'lgan paytda tezlik 8 ko'paytirilgan o'n darajasi minus uch bo'lgan ya'ni tezlik v barobar massala ta'siri qonunini gulberg vag demak tenglamasi bo'yicha tezlik konstantasi ko'paytirilgan a moddani konsentratsiyasi ko'paytirilgan b moddani konsentratsiyasi A konsentratsiyalarni darajasida n m ya'ni moddalarning koeffitsientlari turibdi reaksiya tenglamasida koeffitsientlari turibdi bizga berilgan tenglama bo'yicha k noma'lum tezlik konstantasi aytilmagan demak tezlik berilgan 8 10 darajasi -3 10 darajasi minus uch barobar demak k berilmagan a moddani konsentratsiyasi bizni ja, moddamiz x moddani konsentratsiyasi bo'ladi x moddani konsentratsiyasini ikkinchi darajasi va y moddani konsentratsiyasini uchinchi darajasi x moddani konsentratsiyasi bizga berilgan 0,5 besh birinchi tenglamada va 0,5 beshni kvadrati ko'paytirilgan y moddani konsentratsiyasi 0,2 0,2 ni nol ikkini uchinchisi tezlikka teng bu yerdan k ni topib olsak bo'ladi nol beshni kvadrati demak nol butun yigirma besh nol butun ikkini uchinchi darajasi bo'lsa nol butun nol nol sakkiz bo'ladi demak ko'paytirilgan k barobar sakkiz o'n darajasi minus uch ya'ni nol butun nol nol sakkiz degani endi buni nol yigirma beshga ko'paytirsam bu yerda chiqishi kerak nol butun nol nol ikki k agar 4 to'rtga teng bo'lsa nol butun nol nol sakkiz chiqadi buni tenglamani ishlash orqali topishingiz ham mumkin bu ikkalasini mana bu qiymat ko'paytirilgan qiymat mana bu buni bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsangiz bu yerga 4 chiqadi ya'ni k barobar 4 ga teng Endi mana bu 4 ni etib pastdagi tenglama uchun qo'yamiz pastdagi tenglamada bizga berilgan konsentratsiya 0.2, 0.2 ning kvadrati ko'paytirilgan nol birni uchinchisi ko'paytirilgan 4. bu yerda nechi chiqadi nol ikkini kvadrati 0.04. demak 0.1 ning uchinchi darajasi 0.001. demak endi bu ikkalasini ko'paytiradigan bo'lsam beshta nol nol butun 0, bir ikki uch to'rt de to'rt bo'ladi bu yerda ikkita nol bu yerda uchta nol hammasi bo'lib beshta nol demak chiqishi kerak bo'ladigan javob agar buni to'rtga ko'paytiradigan bo'lsam bu ikkalasini ko'paytirdim endi kga to'rtga ko'paytiradigan bo'lsam nol butun to'rtta nol o'n olti nol butun bir ikki uch o'n olti mana shu javob bo'lishi kerak ya'ni bu bir butun olti o'n darajasi minus to'rt degan bir butun olti o'n darajasi minus to'rt bizda s javobi berilgan